Bekanasda kelgan mehmonlarimiz bilan tanishtirib o'tamiz. Birinchi bo'lib albatta ajoyib xonanda. Hozir juda ham hit qo'shiqlari chiqmoqda. Mushtariy Zafar qarshi chalib qo'yamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz avvalambor. Rahmat. Sizni men bitta qo'shig'ingizni eshitdim. Xo'p. Yig'loqi qizaloqida menimcha adashmasam. Yig'lama qizaloq. Ha, yig'lama qizaloqida. U qo'shig'ini eshitgandan keyin menga shunaqa fikr keldiki, qizlarni yigit tashlab ketsa ham u qo'shig'ini eshitsa yig'lamayotgan ekan. Ha, siz shunaqa tushungansiz. Yo, ta'siri kuchli ekan demoqchiman. Qanaqa tug'ildi, qayerda tug'ildi u qo'shiq? Yig'lama qizaloqni biz o'tgan yili qishlada premyera qildik va bu qo'shiqqa klip ham oldik. Bu qo'shiq o'zimga juda ham yoqqani uchun chiqardik. Menimcha so'zlari ma'noli, ba'zi bir qizlarimizga ham yetib boradigan darajada dardli qo'shiq bo'ldi deb o'ylayman. Chunki Instagramimga juda ko'pgina SMS'lar keldi. Mana sinilarim. Sinilaringiz yozishdan faqat. Endi yig'lama qizaloq-ku. Qizaloq bo'lgani uchun. Faqat qizlar yozdi. Ko'p qizlarga manzur bo'pti bu qo'shiq. Men bundan juda ham xursandman. Demak, bizda ko'p qizlar yig'layotgandi-ya. Yaxshi ham shu qo'shiqni chiqaribsiz bizani dardimiz degan qizlar ham bo'lishdi. O'zingiz yig'lamaganmisiz? Menmi? Men unaqa paytdan ja o'tib ketganman, lekin unaqa qizaloqlik paytidan. Bir endi yigitlarga ham chiqaringda, yig'lama bolakay debmi masalan? Hozir endi har xil zamon bo'yapti, bolalar ham yig'lashi mumkin-da, shunga aytaman. Yig'lama ukajon debmidi ba, tipa. Ukajon. Ukajon. Nima yig'loq ukalaringiz bor? Bor, yig'loq bolalar ham bor-ku, nimaga bolalarga yig'lash mumkin emas? Bular endi mayli burchaklarda bekinib-bekinib yig'lashar. Qizlar endi bilasiz. Siz burchakni ko'rgansiz? Men bilmasam endi. O'zingizga yoqdimi klip? Juda ham yoqdi, juda ham chiroyli ijro qilib berishgan. O'zim. Demak, ko'rdingiz klipingizni. Ijodingizga muvaffaqiyat tilaymiz. Boya eshikdan kirib kelishlarida menda shunaqa samimiy odat bor-da, so'rashaman, suhbatlashaman. Undoq kirib kelyot, sizmi deysizlar-da? Men hayron qoldim. Men sizni ham kuzatib turaman-da Instagramda chiqib qolasiz. Ya, cho'chimasanglar bo'ladi. Biz yuragimizga, qalbimizga yaqin bo'lgan insonlarga samimiy hazillarimizni qilamiz. Hazil kerak deb o'ylaymiz aslida, shuning uchun. Qarsa chalib qo'yamiz. Xush kelibsiz. Rahmat. Va keyingi mehmonimiz Nuriymon aka Sultonxo'jayev, qarsa chalamiz. Xush kelibsiz avvalambor. Sizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Mana men klipingizni ko'rdim. Qaysi birini? Xoroz ustida yurgan bobo. Men endi o'yladim Nuriymon aka necha yillik klipmeykerlar. Bitta shu xoroz ming modeli o'zi dedim-da endi. Mazza qilib ko'rdik biz kecha kulib-kulib ko'rdik-da qattan unaqa g'oya keldi. Unaqa g'oya o'zi boshida fil edi o'zi. Xoroz emas edi, keyin ashula shunaqa bo'lib keldi. Qarasak bobo xoroz bo'lganda. Bobo xoroz tojicha ashulani o'zidan kelib chiqib xoroz qildik va noodatiy qanaqadir bo'lmagan narsa bo'lsin deb shu ustiga o'tirib olsin deb. Dinozavr ustida ko'rganmiz, fil ustida ko'rganmiz. Ko'p narsani. Mana bu resursga topilma deyiladi, to'g'rimi? Endi bu jamoaviy topilma ko'proq, to'g'risi. To'g'ri. Qanaqadir neobichniy narsa xohlab shunaqa qildik. Keyin klipingizda nima minmoqchisiz? Keyingi. Yo'q, hozir oldin aytaman. Bugungi bilan yashaylik, tinch bo'lib turaylik. Sizdan mana shunaqa kreativ kliplar kutib qolamiz. Hozir qaysi xonandaning klipi ustida ishlayapsiz? Sardor Mamadaliyevni juda ham bir qiziqarli bolajonlar haqida ashulasizmi? Shu yozib bitib qilganlar klipini ustidan hozir ishlayapmiz, aytgancha casting. Yosh bolalarning castingini qilib yotibmiz. Ha, bemalol e'lon qilsangiz bo'ladi hozir. Qiziqqanlar bo'lsa. Kelinglar, chaqaloq bo'lib olib hozir olib kelsangiz, sizlarni klipga olib tashlaymiz. Mana chaqaloq qilib qo'yasiz, demak. Chaqaloq qiz bo'lib kelinglar, bo'ldi kliplarga olamiz. Yaxshi, qarsak chalib qo'yamiz, ijodingizga muvaffaqiyat. Va endi bizni keyingi mehmonimiz ajoyib aktrisa, taniqli bloger Sevisha, qarsak chalib qo'yamiz. Assalomu alaykum, rahmat. Men sizni kuzatdim men bularni. Juda ham ko'p safarga chiqar ekanlar, tinim bilmas, juda ko'p. Men aytaman, shuncha ko'p davlatga chiqasiz, to'g'rimi? Chetlarga chiqasiz. Endi qachon turmushga chiqasiz? Juda ham yaxshi savol, endi xudo xolasa. Planda bor lekin. Lekin uzuv bor, qattan bilasiz, уже tey bo'lgan. Просто афиширует qilmayapti. Yo'q, tezsa xudo xolasa chaqiraman to'yimga. Ana. Albatta. To'y keyin ham qo'yarish mumkin. Yo'q. Nuriymon aka advokatlik bo'lib ketdi. Advokatlik qo'yaribdi. Yaxshi, love story'ingizni Nuriymon aka olib berishlari mumkin, to'g'rimi? Love story'ingizni zo'rlarini qilsak bo'ladi, rosa esdalik. Yana bitta qanaqadir ko'rilmagan Yevropalarga borib olib kelsa bo'ladi. Ana. Bo'ldi, zo'r. Zavarit qilish kerak. Voy, oldin kuyov topish kerak. Birinchi topish kerak. Kuyov topish kerak. Yaxshi, kuyov topish kerak oldin. Ham o'zim kuyov, ham o'zim love story'chi bo'lmayman-ku. Ajoyib, ajoyib. Voy, ey. Yaxshi, bolalar ham baqirib yubordi orqada.
Bolla sevişi kelarken desa borku mana o'tirib yapti bolla. Her sefer repetitsiyada sevişi desa bo'ldi bolla. Uyalmaysanmi sevişi? Uyalmaysan, ne stid ne tebe? Stidda chuchuch, chuchuch. Odam bunaqa chiroyli bo'lishdan uyalish kerak-ku. Voy bolla, Tailandda tushgan rasmlarni ko'rdingizmi? Shunaqa bormi o'zi? O'sha bor-a? Faqat balchi yo'q. Balchi yo'q. Chiroyli tushib qo'yaldi. Men namunchi ko'p, faqat Tailandga chetki namunchi ko'p. Biroq hozir menimcha bu yerdan chiqmasangiz, boshqa yoqqa ketsangiz kerak-ku. Her sefer bilet bordi, hiç bugün Toshkentda ertaga chetdi, qarang, baxtda bu. Bizani ham tezroq shaxsiy samolyotlarimiz bo'lsin. Shaxsiy. Shaxsiy samolyotingiz bormi? Yo'q, endi xudo xolasi. Sizlar olsanglar, men sizlar bilan birga uchib yuraman. Bizda ham bo'lsin deyapman, xudo xolasi. Ularda yo'q hali. Sizlar jamoa bilan uchib ketaverasiz. Ha, uchib ketaveraman. Bolla eshitdinglarmi? Vaynot kelaman. Bugundan boshlab hamma shaxsiy samolyotga tayyorgarlik ko'radi. Kimda shaxsiy samolyot bo'lsa, uchaverasiz billa. Yo'q, komanda bilan birga. Bizlar bilan. Yaqin olgan odamlaringiz. Samolyot tayyor turibdi. Yaxshi, yaxshi. Sevişi siz seriallarda tushmay qo'ydingiz, menimcha? Yo'q, hozir uncha seriallarda emas. Ko'proq shu blogerlik. I bu yili million jamoasi bilan birga chiqdik. Ko'rdik, ko'rdik. Tak seriallarda rol bo'lsa, yaxshi bo'lsa, chaqirsanglar kelaveradi. Kamishni qara olmayman. To'g'rimi? To'g'ri. Siz ham ssenariy tanlaysiz, to'g'rimi? Shu paytga tanlamaganman-da. Rol tanlayman. Ha. To'g'risini aytsam, oxirgi paytlar oldin salbiy rollarda ko'p chiqardim. Hozir umuman salbiyda chiqmaslikka qaror qildim. O'zingizni yorqin tomonlaringizni ko'rsating. Lekin salbiy rollar ko'p kelyapti deding. Salbiy yo'q, atkaz berganimdan keyin uje bilishdi. Salbiy rol emas, ijobiy. Siz aktrisa, salbiy qahramon chiqmaydi. Yo, salbiy nabar zo'r chiqib mazza qilib o'ynayman, to'g'risini aytsam, salbiy ko'proq yoqadi. Chunki ijobiy rollar menimcha hamma o'yna olsa kerak. To'g'risi, Julietani hamma o'yna oladi, lekin Yalmog'iz kampirni hamma ham o'ynashni xohlamaydi, o'yna olmaydi. Albatta. Lekin Julietani hamma o'yna olmaydi. Nu, baribir-da, ko'proq. O'zi to'g'ri aytyapti-lar, mana shu atritsatilni rolni o'ynash qiyin. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. I komediya o'ynash juda qiyin. Na. Maqtab qo'ydim tip. Tar tar. Komediya bilan o'zi bilamiz, salbiy qahramonlar o'ynasa, chunki ular ko'proq esda qolib ketadi odamlar. O'zi o'shandan ham kino bo'ladi-da, o'shalar bo'lmaydi kino. Salbiy odam bo'lmasa kino yo'q, hayotda ham shu oqi bor, qorasi bor. Lekin bizani xalq soddada, misol uchun salbiy rol o'ynasangiz, hamma sizni hayotda ham salbiy deb o'ylaydi. Shu narsa bor. Ishonarli ko'radi. O'zi ishonarli o'ynab qo'yadi. I ular ishonuvchan. Aynan, aynan. To'g'ri, to'g'ri aytadi, to'g'ri. Yaxshi, hozir serial emas, million jamoasi konsertida chiqdingiz. 14 kun davomida bo'ldilar bular. Ha, 14 kun. Charchab qolmadingizmi? Yo'q, charchalar yo'q. Agar ishingizni yaxshi ko'rib, sevib qilsangiz, u naprot sizga nima deydi, yaxshi pozitiv emotsiyalar olib keladi. Vaqtida bordingizmi hammasiga? Albatta. Kech qolmasdan, 1 soat, 2 soat. Yoqtirgan joyingizga vaqtida borasa, demak. Endi har xil vaziyat bo'lib qolishi mumkin. Probkaga tushib qolgansiz deb ko'z yumamiz, a? Da. Yaxshi, ajoyib aktrisamizga, ko'z tegmas ijodlaringizga muvaffaqiyat. Qarsa chalib qo'yamiz. Ha, endi biz nomerlar blokiga o'tamiz. Olqishlaringiz ostida boshlaymiz. Marhamat, qarsa kelinglar. Demak, bizda hozirgi sahna ko'rinishi ota va bolalar suhbati. Qarsa kelinglar, marhamat. Akajonim. Ha. Bolalarim. Ha, ota. Ota. Bolalarim. Bittayni ham yaxshi ko'rmayman. Yo'q. Bittayni ham yaxshi ko'rmayman. Nima qadam? Ota nimaga? O'g'lingizmi sizni, ya? Sen ham pas bo'lgandan keyin yaxshi ko'rmayman deb bolam. Ha, shuna qadam. Achiqdan qoling endi. Bittayni so'ramaysan, ko'nglingiz nima xohlayapti dada deb. Ko'nglingiz nima xohlayapti? Nima xohlaydi? Ayting, ayting. Ko'nglim xohlaganiga qaralik qilaman, bola. Ya, ayting, muhayyo qilamiz. Ayting. Ey, go'shishga tishlarim yo'q deyapman, bol. Ha, yo dadajon, men yoshing katta bo'lgandan keyin tishlaring ham to'kilib ketar ekan. O'zing ham to'kilib ketar ekansan. Bo'ldi, bo'ldi, qizishmang, qizishmang. Bo'ldi. Siz yaxshi ko'rgan issiqqina ilish urib olib qo'yganman, dadam. Rosa, ha, olib kelib qo'yganman, tayyor turibdi. O'zi sen meni eng yaxshi ko'rgan o'g'limsan, eng yaxshi ko'rgan o'g'lim sensan, bolam. Ota, bilasizmi, men sizga yaxshi ko'rgan shirinligingizni olib kelib qo'yganman. Yo'q, bolam. Ha. O'zi aslida eng yaxshi ko'rgan o'g'lim sensan, bolam. Dada, bilasizmi, men sizni eng yaxshi ko'rgan sanatoriyadan joy gaplashib qo'yganman. Voy, bolajonim.
o'zi aslida eng yaxshi bo'lgan o'g'lim sensan. To'g'ri. Haqiqiy o'g'lim ham sensan qolganini asroganman bo'lam. Dala asroganmiz, tushunmadim. Avvalgi dilashbalari hazillashdim, hazillashdim. Hammangni asroganman. Oy masam qochib. Nima bo'ldi? Yo'qota, yurak bu yoqda emas, yurak bu yoqda, qorinda. Ya bola, men qarab seni esing ketib qoldi. Ey, olma tagi olma tushadi, ota. Ey, bola. Teparoqda edi, shekilli. Masam kecha qotishni boshlagan. Nimaga? Nimaga? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Hijron serialini ko'rdim, bola. Ya yaxshi serialmi? Shu yaxshilikdan masam qo'shdi ta'sir qilib, mol. Ha, ta'sir qilganda, ha. Bo'lmasa ko'rmay, ota. Bo'ldi, bo'ldi, otajonim, bo'ldi. Hammasi yaxshi. Essiz bechora mandarin. Yuragimni shu mandarin kabi maydaladi. Nima deyapsiz, ota? Ay, mandarin o'tirib olgan bo'lar. Ha, bu Lil Quramni qo'shig'i-yu. Qo'shiq aytyapsiz, ota. Ya Lil Quramni mandarin o'tirib olmaydi kerak ham. Nima degan u? Qo'shig'ida, ota, bo'ldi. Hammasi yaxshi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bolalarim. Ha, ota. Bir armonim bor. Qanaqa? Qanaqa? Ayting. Ayting. Tilagimni bajarasizlarmi? Bajaramiz. Bajaramiz, ota, bajaramiz. Ayting. Birinchi tilagim. Hop. Hop. Birinchi tilagim. Hop, ayting. Hop. Nuriyman boshqa klip olmasin. Yaxshi klip oladilar-ku, ota. Sharmanda qilmang, o'zlar shunday o'tirib qilinglar. Ya sizlarga Nuriymonni klip olish kerakmi, ota? Kerakmi? Nima qilaylik hozir? Nima qilaylik? Aytlaring, va'da bersin, boshqa klip olmayman deb va'da bersin. Otamiz uchun. Otamiz uchun. Boshqa klip olmayman. Otamiz uchun. Otamiz uchun. Otamiz uchun. Ya otamiz majlisda otamiz uchun bo'lmayapti. Ruman aka, bunga farqi yo'q ekan, beti qattiqroq odam bo'lib ketaman desam, klip olaman deydi. Klip olmayman deng, otamiz uchun. Otamiz uchun. Shunchaki aytib bering. Aytsa. Aytsa. Ey, biz otamiz. Ey, Ruman aka. Bunaqa emas. Aytib bering, bir og'iz ayting, bo'ldi. Bo'pti, prodyuserlik qilib yuraman. Klip olmayman. Olmasa kerak. Bo'ldi. Zo'r bo'lay ekan. Ha? Mashina klip olsin. Klip olsin, klip olsin. Hozir olmasin dedingiz-ku, ko'ndirdik ammo. Yo'q, yaxshi bo'lay ekan, klip olsin, men ko'rsatayman. Klip olaman deb aytdim. Bo'ldi, aytdim, klip olaman. Otamga vaqt bo'lsin deydi. Olaman klip deng. Olaman. Ayting endi, ayting, ayting. Olaman, olaman, bo'ldi. Olar ekan, bo'ldi, klip olar ekan, bo'ldi. Bu gapni turmaydigan bozorchi ekan bu. Bir olaman, bir olmayman deydi, bozorchi ekan bu. Ha, aytganingizni qilyaptilar, olaman dedi, olaman, olmayman. Ikkinchisi degan. Nima, ikkinchisini ayting. Nima, nima? Men yaxshi qo'shiq eshitsam, men tuzalaman, bola. Yaxshi qo'shiq. Bir yaxshi bir qo'shiqchi. Kim bor? Qo'shiq aytaman. Bolam bir yaxshi qo'shiq. Mana Mushtari Zafar bor. Mushtari Zafar bor. O'sha Zafarjonga aytinglar, bir yaxshi qo'shiq aytdi. Yo, Zafar emas, Mushtari Zafar. Yana bitta gapim, Narimon aka xalaqit qilmasin. Ha, xalaqit qilmay turing, iltimos. Bitta qo'shiq aytib bering. Bosar jonli ashula aytib. Otam uchun jonli. Mening shodligimsan, bolaligimsan. Ana, ota siz uchun. Mening g'ussam o'zing, mening armonim. Seni osmonimga olib ketaman. Ota. Bu yerda joy yo'q bizga, jonim. Nima bo'lyapti, ota? Netaman. Kel deb ayta olmasam, netaman. Seni osmonimga olib ketaman. Seni osmonimga olib ketaman. O'zingizni bosing. Bo'ldi. Qalay, yoqdimi? Yaxshimi? Bo'ladimi, ota? 3-chi tilagim bor. Ayting, 3-chini ham bajaramiz, bo'ldi. Bajarasizlar. Bajaramiz, ayting. 3-chi tilagim. Xo'p, sevishim men bilan rasmiy uchun selfie qilib. Ota, siz boboysiz-ku? Ye. Sevisha qayerda taniysiz, ota? Ye, sevisha boboylarni bilmaymiz. Ye. Sevisha boylarga yo'q, boboylarga yoqadi, bolam. Ya endi bunsa oshib tushdi, endi qanaqa qilib ko'ndiramiz uni endi. Uchta erkak bir bo'lib bitta sevishani olib kelib rasm tushishini so'ramaysizlar. Iltimos qilib ko'ramiz. Rasm tushir. Bitta rasm. Iltimos, otam uchun bittagina rasmga tushirib berasizmi? Agar shu endi uzr, uzr, sizni ham ovora qilib qarshi chaqirib qo'llab-quvvatlab turinglar. Telefon bormi? Mana, mana. Otam sevish. O'zlarini telefonlarga tushir. O'zlarini telefonlarga selfie qilib. Aha, bo'ldi. Otam uchun. Aha, bo'l, selfie tushir. Ana, shu bahonada biz ham tushib olamiz. To'xtanglar, to'xtanglar. To'xtanglar. Ana, zang qilamizmi? To my nigga Pac, live my life as a thug, nigga, till the day I die. Keep it, keep it, keep it. My nigga, see you, boss. Stop. What's in it, Mr. Kirib?
21 yaşlar bilen selfie kılıp yürüyüş. Ne iş futbol yaptı? Bir mikroniz bilen tonta avtobüs. Buladın mı? Buladın mı? Rahmat, rahmat sizge. Rahmat. Kızat, kızat. Rahmat. Joyga o'tirsin, joyini bilib o'tirsin. Ha, joyini biladi ota, endi sharma taqaman endi. Mana ota hamma tiraklarni bajardik. Bo'ldi ota. Yo'q. Mana nima? Nima? Bollarim. Men o'limimdan oldin sizlarga bir haqiqatni aytmoqchiman. Kullashgaron bolam, meni bir yana bir turmushim bor. Yana bir turmushimdan yana bir o'g'lim bor, bollarim. Ya qo'ying-a ota. Endi o'shdi ota. Hali namunali odamsiz ota endi. Uya te bor umuman. Yaşırın narsizni. Keyin yana ko'p pulim ham bor bolalarim. Otajon. Kim qadoqmaydi? Kim adashmaydi otalarim qadoq. Endi bo'ladi-da, bo'lib turadi. Biz farzandingizmiz. Farzandingiz otalarim qadoq turadi. Rahmat, rahmat bolalarim. Ana shu pullarimni hammasini uchalang. Uchalangga qoldirmasdan shu o'g'limga qoldiryapman bolalarim. Endi oshib tushdi ota. Ezvordiz bor, ezvordiz ota. Ey hazillashdim bolalarim. Hiç kanka oğlum yok. Yakka yok, yakka onu üçte oğlum seyirler seyirler. Prosta seyirlerge erkelik ile yapan bollarım. Aş püste erkelik ile yapan. Ya siz katta bu gençler ince bu bora yapsa ota. Haa şuna kayken de. Bitti o zaman seyirler üçelen yaşlıginde. Üçelenli kar kançı erkeliklerini kurtargen ben. Yaşı mutkenden kigin. Üçte erkek bitti atanı erkeligini kurtarmaya kalarken seyirler bollarım. Hozir endi sahnamizga go'zal, ajoyib bloger, aktrisa Sevishani taklif qilamiz. Qarsa kela bo'lsa, mikrofon bilan chiqas. O'tirib olishingiz kerak aslida. Ha, hozir sizga shunaqa vazifaki, boya bekorga turmush mavzusini ochmadik. Tashqarida bir necha kuyov nomzodlari bor. Birin-ketin kirishadi, sizga yoqadigani bo'lsa tanlaysiz, menimcha. Qarsa kela bo'lsa, davom etamiz, marhamat. Zo'r. Bilasizmi, agar menga tegadigan bo'lsangiz, sizga juda katta foyda bo'ladi. Misol uchun? Misol uchun, birinchi o'rinda siz Sevarama Sevisha bo'lasiz. Ismingizni Sevisha qilamiz. Xo'p. Ikkinchidan, siz san'at institutini bitirasiz. Agar menga tegsangiz. Keyin tegizda mashina bo'ladi. O'zingizni shaxsiy uyingiz bo'ladi. Keyin sizni o'zim aktrisa qilaman. Yo'q, aktrisa emas. Menimcha sizdan aktrisa chiqmaydi. Siz bloger bo'lasiz. O'zim sizni blogger qilaman. Instagramda podpischilaringiz 600 mingdan ko'paytiramiz. Har bitta rasmingizga layklar 10 ming, 20 ming, 30 ming, 100 minglar bo'ladi. Xo'sh, menga tegishga rozimisiz? Bu aytib o'tgan hamma narsa menda bor-ku. O'zi ko'rdingiz, men bilan gaplashganingizda hamma narsa bor sizda. Nima qilayman? Bo'ldi, keyingisi. Ha, ketaveraymi? Ketsam hamma narsani olib ketaman. Mayli, ketay. Ketaveraymi? Ketaveray. Ketyapman? Xayr. Ketyapman? Sog' bo'ling. Ketaverim? Mayli, men erkakman, g'ururim bor. Qilgan hamma narsamni tashlab ketaman. Faqat bitta narsani unutmang. I love you. Thank you. O meni chiroyligim. O meni go'zalim. O meni munisim. O meni shirinim, onajonim. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ha, keldim onajonim. Yonimda turibdi. Ha, ha, shu yerda onajonim. Ha, shu yerda. Ha. Yo, tegadi onajon, tegadi. Menga tegmasa kimga tegadi onajon? O'zi ham o'lib turibdi mana ona. Ko'zlardan bilib turibdi onajoning. Tegmasa? Ha, tegmasa o'zim tegaman. Degan qizlar qancha yuradi orqamdan onajonim. U qizlarni birontasi nasib qoladi. Bo'pti, xavotirlanmang onajonim, xo'p. Ha, nima deysiz? Yo, onajonim, mengachi. U mashhurligi qiziq emas. Menga sevinchligi umuman muhim emas. Menga onajonim. Ye, menga puli muhim, bo'pti onam. Xo'p. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xullas kalom, oldingizda ikkita yo'l bor. Birinchi yo'l bu siz menga turmushga chiqasiz. Ikkinchi yo'l men sizga uylanaman. Tanlang, kelasidan birini tanlashingiz kerak. Unisi ham emas, bunisi ham emas. Yo'q, sizda faqat ikkita yo'l bor, xolos. Boshqa yo'l yo'q. Yo, siz o'ylab ko'ring. Bitta joyda tursam-chi? Yo'q. Marujna ber desangiz, olib beraman. Kapichka ber desangiz, olib beraman. Soat ber desangiz, olib beraman. Aytgan narsa sizni yoningizda muhayyo bo'ladi. Masalan, o'rtoqlarim sizni mana traktorda yuradi deyishdi. To'g'rimi? Nimada yurasiz? Traktor. Xullas kalom, nima bo'lsa aytgan narsangiz muhayyo bo'ladi. Aytganingiz aytgan, deganingiz degan bo'ladi. Nima deysiz shunga? Mayli, o'ylab ko'raman. Bo'pti, xo'p.
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Biz yoshimiz boshidan boshlasam 49 ga yetdi. Temperatura 39 ga yetdi. Sizni ko'rsa odamni temperaturasi ko'tarilib ketadi. Men yurib gapirmasam bo'lmaydi. Xo'p, bilinib turibdi rozisiz. Bo'ladigan gapni aytaman. To'ydan keyin Asaloy qayerda bo'ladi? Qayerda xohlaysiz? Maldiva. Maldiva, yaxshi. Bilaman siz 100 dan ortiq davlatlarda bo'lgansiz, hech kimga aytmay, menimcha Marsga ham chiqib kelgansiz. Men bilan bir umrga galaktikaga sayohat qilishga tayyormisiz? Yo'q. Hali tayyormasiz ham, buni kuch topolmagansiz. Lekin men tayyorman, o'ylamang, menda kuch bor, yetadi ikkalamizga ham. Endi men to'g'risini aytsam, galaktika bu qishlog'imizning nomi. Endi ochiqroq ayta qolaman. Meni 15 ta molim bor, 8 ta qo'yim bor. Ularning orasida oyoqtayda o'ralashib yuradigan 15 ta deb yuradigan tog'larim ham bor, yo'q emas. Endi bir savol bor, sigir sog'ishni bilasizmi? O'rganamiz, qiyin emas deb o'ylayman. Qiyin emas, to'g'ri aytyapsiz. Bular ham bolani soqqanday gap. Bolani shirgandek gapda. Endi men bu yoqqa o'taman. Qo'lchalaringiz bilan ketmon ushaganmisiz biror marta? Ushaganman. Yem maladiz. Endi 1 gektar yerim bor. Ertalab soat 6-5 yarimlarda xorozim uyg'otadi, turmasangiz ham bilaman. Shunday yerni og'darib ketaverasiz. Men ketingizdan shunday haydab ketaveraman yerni. Ketidan ekib ketaveramiz. Juda bir zo'r oila bo'lamiz. Endi yana nima demoqchiman? Bitta tandirim bor, katta. O'zingiz ichkarisiga ishlov berib, somsani, patirni, nonni yopasiz. Endi tandir bor joyda endi qo'rqib ketmang. Yonida kichkina o'choqcha ham bor. O'choqda ovqat-poqat qilib turasiz. Endi o'choq bor joyda nima bo'ladi? Po'choq bo'ladi. Endi po'choq chiqqanda qo'yga berasiz, molga berasiz. Shularga nima deysiz? Etayotgan narsalaringiz yaxshi. Faqat bitta no'da. Xo'p. Yoshingiz 49 da ekan. Kamaytirib yuboramiz. Men almashmaydi-da. Buni grim qilib yuboramiz, farqi yo'q. Mayli, men o'ylab ko'raman. Ko'zingizga qarab bir narsani tushundim. Tezgina yo'q bo'lib qolishim kerak, a? Roziman. Men nomer tugatmoqchiman. To'ylarni qo'yaramiz endi. Yo, yo. A, ijro, pijro, nomer. Yo, yo, yo. Keramas. Bo'ldi. Bo'vradi. Bo'vradi. Narimon aka borlar, love story olib beradilar. Mana Mushtarixon borlar, kelib ashulay metib beradilar. Mayli, mayli, ko'rsating, ko'rsating mana. Nimani ko'rsating? Siz raqsga taklif qiling, undan keyin bir o'ylab ko'rarsiz, a? Mayli. Qani? Rahmat, sevishiga qarshi chaqirishlar joyiga. Va bizda hozirgi ko'rinish oiladagi holat. Qarshigilar marhamat. Ayo, ha, o'rta. Ha, yaxshimisan? Ha, esingdami, bugun dachaga chiqishimiz kerak. Ha, ishing tugamaydi, yig'ishtirishingni. Bir umr ishlading, bir dam ham olgan odamga o'xshab. Yig'ishtir, erkakmisan? Qanaqa hisobot? Xotinga ham hisobot beradimi erkak kishi? Bo'ldi, yig'ishtirda tez mana uyingga kel, bo'ldi. Ha? Dadasi? Kim xotinga hisobot bermayapti? Ha? Bo'pti, boshliq, ha, gaplashamiz. Yo, qanaqa boshliq, boshlig'im bilan gaplashyapman men. Ha. Boshlig'imga hisobot. Ha, ha. Dachaga boramiz deb boshlig'ingiz bilan gaplashyapsiz. Nima, meni quloqim karmi? Ha? Yo, boshlig'imiz dachada hisobot topshirasan deb qoldi. Dachada hisobot, qara, o'ylab ko'ryapsanmi? O'zi menga qara, boshlig'imizning oxirgi payt kirishi bo'lib qolgan, miyasi yosh katta inson-ku endi. Ayrim paytlar bir dachaga chiqib majlis qiladimi, bir kuni Tailandga olib ketib o'sha yerda hisobot topshirtirdi, ha. To'q olib chiqib ketib bir majlis qiladimi, o'tgan safar. Tog'ga shundoq chiqdik, basseynning ichida suvini chiqazib tashlab, shorting baykada hisobot oldi. Buni qara, ha. Shunaqa deng. Unda nimaga? O'tgan hafta telefon qilganimda dacha dedingiz. Xotinlarning ovozi eshitilyapti-da. Xo'sh, sizni menimcha boshlig'ingiz erkak kishimi-da? Ha, boshlig'im erkak kishi. Endi o'tgan safar sen qilganingda komissiya bor edi. Komissiya endi ayol kishi-ku. Endi komissiyaga hisobot topshiryapti-dik. Endi shunaqa ham zahar ayol ekan xotin. Nima qilganini bilasanmi? Yo'q. Savlada hisobot topshirdik-ya xotin. O'tgan safar savlada bitta-bitta kirib hisobot topshirdik. Ya odamga qiyin bu, ya. Ha, yo'q. Ha. Saunada ayol komissiyaga hisobot topshirdingiz, yana kamiga ichib kelganingiz. Demak,
sizge içirip hisobot topshirdirdi da. Ha? Nima meni jinni deb o'ylaysizmi? Hay, xotin o'zingni bos. Endi ichganimga sabab bor. O'sha masalan qara. O'sha ayol kishiga masalan savolada topshiryapmiz-ku. Endi alam qilgan joyi hamma hamkasblarim kirib bitta-bitta hisobot topshirib chiqdi. Aynan menga kelganda esigini tas yopib qo'ysa bo'ladimi? Ey odamga alam qiladi-ku. Ayrimlar kirib 2 martadan topshirib chiqdi. O'tolmaganlar qayta-qayta topshirib chiqdi. Menga kelganda tas yopdi. Ey men ham alamimdan ichdim-da, ichib yordim xotin. Ha. Mayli, to'xtang, bunisiga ham ko'namiz. Lekin nima uchun mana bu yangi sochiq olib ketyapsiz? Ha? Yangi sochiq nima qilasiz? Endi xotin, endi men senga aytayapman. Saunadamiz deyapmanmi? Endi saunada kasim chinda kirmaysan u. To'g'rimi? Mayda shortingda kirasan. Endi u ham odam, u ham terlaydi, charchaydi. U sochiqni sovg'a qilib beraman, ko'ngli ko'tarilsin endi. Shunaqa deng. Sochiq maykan ham shuni chop ketyapman deng. Endi to'xta xotin, endi to'xta hamma narsani men aytavermaydi, aya. O'zing ham kallangni ishlat. Ya bir sal bir yoq mana buni ishlasin. Ya ko'tarib yuraverasanmi? Javob ketdimi? Dachada qizni kutib qoldi demoqchi edim. Tashqarida kutib turaman seni. Uzr. Bo'ldi xotin. Hammasi tugadi. Mana shuni xohlaganmiding? Mana yetib keldik mana. Xolasang onangnikiga ket. Xolasang mana ajrashib yubor. Bilganingni qil. Shuncha harakat qildim oilamizni saqlab qolaman, shu ushab qolaman deb. Endi mana, endi bo'ldi, endi ochdi. Endi bilganingni qil. Nima farqi yo'q. Xolasang ertaga borib ajrashib olamiz, bo'ldi. Dadasi. Bir burchakka tirab bir gapirganimda buncha siqilasiz. Buncha asabiylashasiz. Ha endi qizlar bir pollarni artadi, idishtoq yuvadi. Ha nima? Ana endi komissiya ulgur idishtoq yuvmaydi-ku. Katta-katta erkak bo'lib endi sizlar yuvmaysizlar. Ha xizmatchi ham kerak-da. Endi men ham bilaman buni. Nima deyapsiz? Ha mana. Ha? Ishladi-ku. Men hammi? Yo'q, Wi-Fi ishladi. Ha men ham ishlarkan u xotin. Ha bitta o'zim qo'ylab qiynalib yotamanmi? Ani ikkalamiz birga ishlatsak, er xotin qo'shmiya, qo'sh xotin ho'kiz deyishgan. Endi qo'shmiya bo'lamizda. Menga yordam beryapsan. Xotin, mashaqa bo'lishing kerak. Mashaqa ishlatib turmayangni. Tushundingmi? Bo'ldi, bo'ldi. Men hozir borib dacha hisobotlarni topshirib kelaman. Sen bolalarga qarab turding. Tushundingmi? Bo'ldi, bo'ldi. Keyin kelganimdan keyin aytgan narsangni olib beraman. Tushundingmi? Bo'ldi, bo'ldi. Ha. Sen bu yoqqa keldi. Ana biz ayollar oilamiz tinch totuv bo'lishi uchun nimalarga ko'z yummaymiz a? Baxtli bo'laylik. Family show sahnasida xushovoz xonanda Mushtariy Zafar kuylaydi. Qarshigilar bo'lsa marhamat.